assalomu alaykum aziz do'stlar ıı, mana men shu musiqiy portal bilan demak gaplashib ko'rdim mana bu yerda nomer yozilgan 71 kodli ikki yuz demak bir operator qiz menga javob berdi mana birinchi 11 37 da ikki daqiqa o'n sekund gaplashganimizda demak telefon raqamimni so'radi hamda sakkizinchi yanvar kuni e, siz dedi bu xizmat uже o'chirilgan deb aytdida man aytdimki to'g'ri man buni o'zim o'chirdim uz mobilega telefon qilib nima bo'lganini bölgem, bilganimdan keyin lekin bu xizmatga ulanganim yo'q deyishimni bilaman taq qilib telefonni qo'yib qo'ydi mana ikkinchi marta o'n bir o'ttiz to'qqizda demak telefon qilganimda demak eshitishni ham xohlamadi mani tushuntirish berishimga ham yo'l qo'ymadi men bilan baravar gapirib umuman muomala qilishni bilmaydigan qiz ekan to'g'risini aytsam gapimni eshitishni ham xohlamadi uz mobile aybdor biz ulaganimiz yo'q deb sog' bo'ling deb tapa qo'ydi mana man necha marta o'n martadan ziyod mana telefon qilsam ham har xil vaqtlarda umuman javob bermadi mana bu demak o'n biru qirq yettidan boshlanib mana bu bir daqiqalik vaqtlarga demak bu yerda robot menga javob bergan ya'ni mana shu mana shu yerga telefon qilyapsiz deb mana bu yerga mana bir minut ham bo'lmasdan mani telefonlarimni uje qo'yib qo'yib qo'ygan xullas sizlarga aytsam musiqiy portaldan javob ololmadim gaplashishni umuman xohlashmayapti eshitishni ham tushunishni ham xohlashmayapti uzmobile musiqiy portalga telefon qiling deydi musiqiy portal uz mobilega telefon qiling deydi lekin mantiqiy tarafdan o'ylab qarasak bu mendan ketgan pul mablag'ini musiqiy portal olganda buni uzmobilega hech qanaqa foydasi yo'q u kompaniya ular ulamasa ham masalan u musiqiy portalni ums ham beline ucel yoki boshqa kompaniya ham ulashi mumkinku boshqa abonentlar mana mantiqiy olib qaraganda umuman aloqasi yo'q deb shunaqa fikrga keldim demak bular I, tasavvur qiling man men masalan ı, bu o'n ming o'n bir ming uchun kurashayotganim yo'q shunchaki kimdir kimnidir hisobiga firibgarlik yo'li bilan bo'yishini oldini olmoqchimanda boshqalarim menga o'xshab ahmoq bo'lib qolishini xohlamayman agar sizda ham shunaqa muammolar bo'lgan bo'lsa izohlarda yozib qoldiring keling bunaqa firibgarlarga qarshi birgalikda kurashamiz e'tiboringiz uchun rahmat